Alhamdulillah va salot va vassalamu ala rasulilloh assalomu alaykum muhtaram ramazon suhbatlari ko'rsatuvining aziz ixlosmandlari mana yana muborak ramazon oyida diydorlashib turganimizdan behad baxtiyormiz va alloh taologa hamdusonalar va shukronalar aytamiz azizlar bugungi suhbatimiz kamtarlik kamollik sifati mavzusida suhbatlashamiz xalq orasida tavoziylik odamni kamtar inson ekan deb baho berishadi tavozi so'zi aslida pastlashdan olingan o'zini past olish o'zini boshqalardan yuqori tutmaslik tavozi bo'lib hisoblanadi bandaning alloh taologa nisbatan tavoziy qilishi uning u zotdan qo'rqishi bo'ysunishi ila bo'ladi bandalar orasida tavozi esa bir birining haq gapini so'zsiz qabul qilish va takliflariga qo'nish bilan bo'ladi demak tavoze xalq orasida kamtarlik deb ataladi va u go'zal insoniy fazilatlardan biri bo'lib hisoblanadi dinimiz ta'limoti ham biz mo'min musulmonlarni shu sifatga ega bo'lishga chaqiradi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadisi shayriflarning birida shunday deyiladi alloh taolo menga bir biringizga nisbatan kamtar bo'ling toki biror kimsa boshqa birovga zulm qilmasin deb vahiy qildi deganlar kamtarlik va hokizorlik sifatiga ega bo'lgan kishi nafaqat el yurt oldida balki allohning dargohida ham maqtovga loyiqdir bunday insonlar har qachon o'z hurmatlarini saqlay bilish va o'zlarining qadru qiymatlarini ham o'z o'rniga qo'yadilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam marhamat qilib kim alloh uchun kamtarlik qilsa alloh uning martabasini baland qilib qo'yadi deganlar kamtarlikning ziddi manmanlik bo'lib unga yomon illat sifatida qaralib inson islom dini nuqtai nazaridan insonni kibru havoga berilishi taqiqlangan alloh taolo bandalarini ogohlantirib shunday deydi yer yuzida de kibru havo ila yurma albatta sen zinhor yerni teshib yubora olmaysan va zinhor bo'yida tog'larga yeta olmaysan deganlar demak banda o'z haddini bilmog'i lozim aks holda u o'z boshiga alloh taoloning g'azabi va azobi kelishiga sababchi bo'ladi bu haqda hadisi qudisiyda shunday deyilgan kibriyo ridoyimdir ri, ri azimlik izorimdir kim ularning ikkisidan birida min ila nizo qilsa uni do'zaxga tashlayman deganlar kibru havo haqida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar qalbida bir dona achitqi urug'i og'irligida iymoni bor inson do'zaxga kirmaydi qalbida bir dona achitqi urug'i og'irligida kibri bor inson jannatga kirmaydi deganlar manmanlik qilib o'zgalarga bepisand muomalada bo'lib mol dunyo obro' e'tiboriga aldanib kibrlanib kibrlanish oqibatida kishi do'stlari qarindoshlari va el yurt oldida hurmatini yo'qotadi xalqimizda shunday de... kamtarga kamol manmanga zavol degan ibratli ibora bor unga amal qilgan inson hech qachon xo'r bo'lmaydi chunki kamtarin inson o'zini doimo hokizor ham tovozida tutadi endi manmanlik insonni tubanlikka tortuvchi bir amalki bunda inson o'zini katta fahmlab boshqalarni xor sanaydi manmarlik shaytonning fe'li bo'lib ana shu takabburlik tufayli shaytonni alloh taolo dargohidan quvldi va uning rahmatidan mahrum bo'ldi alloh taolo eslang ey muhammad biz farishtalarga odamga sajda qilingiz deb buyurishimiz bilan ular sajda qildilar faqat iblis bosh tortib takabburlik qildi va kofirlardan bo'ldi degan manmanlik va takabburlik butun koinotni yo'qdan bor qilgan barcha narsalarni yaratishga qodir bo'lgan zot buyuklik sohibi parvardigorgagina xosdir qur'oni karimda bunday marhamat qilingan bas osmonlarning robbi yerning robbi butun olamlarning robbi allohga hamd va yerdagi barcha buyuklik yolg'iz unikidir u qudratli va hikmatli zotdir deb marhamat qilganlar inson farzandi har qanday holatda ham o'zini kim ekanligini yaxshi bilmog'i kerak boylik yoki ulug' bir nasab sohibi bo'lgan taqdirda ham kamtarlikni o'ziga kasb qilsa albatta kamolga yetadi aksincha kibr va manmanlikni banda o'ziga kasb qiladigan bo'lsa alloh taolo bu haqda qur'oni karimda ogohlantirib shunday deydi yer yuzida kibirlanib yurma chunki sen oyoqlaring bilan zinhor yerni tesha olmaysan va uzunlikda tog'larga yeta olmaysan deb marhamat qilgan abu hurayra roziyallohu anhudan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi sadaqa moldan biror narsani kamaytirmaydi alloh af sababidan sebep, bandada faqat ulug'likni ziyoda qiladi agar bir banda alloh uchun kamtar bo'lsa alloh uning darajasini ko'taradi bu yerda sadaqa deganda zakot fitr sadaqasi qurbonlik qilish va boshqa ixtiyoriy sadaqalar nazarda tutilmoqda banda molidan biror qismini ajratib uni olloh yo'lida sarflasa zohiran uning moli qisman kamaygandek bo'lsada ammo bu mol allohning nazdida ko'payib boradi chunki sadaqa qilish bilan molga baraka kiradi turli bolalarga uchrashining oldi olinadi bu narsaga faqat mo'min banda iymon keltiradi shu e'tiqod asosida solih amallar qiladi ammo faqat moddiy daromadni ko'zlaydigan banda esa sadaqa bilan mol kamaymasligiga shubha bilan qaraydi lekin mo'min banda allohning rasuli qasam e ichib taqid bilan aytgan e so'zlarini tasdiqlashi va o'z tasavvurlarini mana shu hadisga muvofiq yo'lga qo'yishi lozim kimga biror zulm yetganida alloh roziligi uchun avf qilsa kechirib yuborsa alloh buning evaziga avf etgan kishining dunyovi oxiratdagi martabasini baland qiladi bu esa bir bandaga boshqa banda tomonidan zulm aziyat shikast zarar talofat yoki urush so'kish haqorat kabi narsalar yetganida o'ch olishga imkoni bo'la turib allohning roziligi uchun avf qilib yuborishning naqadar ulug' fazilatli ekanligiga dalolat qiladi islom dini odamlar o'rtasida tinchlik totuvlik va hamjihatlik hukm surishni targ'ib qiluvchi din ekanligini mana shu hadisda misol qilib ko'rishimiz mumkin qaysi jamiyatda o'zaro kechirimlilik bir birini af qilishlik xatolarni yaxshi xatolarini yaxshilik yo'li bilan tuzatish isloq qilish mavjud bo'lsa o'sha jamiyatning tez orada gullab yashnab taraqqiy etishiga shubha yo'q aksincha bir biriga dushmanlik adovat hasad va kek saqlovchi kishilar yashaydigan jamiyatda tez orada inqirozga yuz tutadi imom nabaviyga ko'ra agar banda alloh uchun kamtar bo'lsa alloh uning darajasini ko'taradi jumlasi ikki xil izohlanadi birinchisi alloh uning dunyodagi martabasini ulug' qiladi kamtarligi sabab kishilar qalbida darajasini yuqori qiladi odamlar o'sha bandani yaxshi ko'rib unga hurmat ehtirom ko'rsatadilar ikkinchisi oxiratdagi savobdir ya'ni banda dunyoda kamtar bo'lgani uchun olloh uning oxiratdagi martabasini yuqori qiladi deganlar kishi o'zicha obro'yim oshsin deb keriladi o'zini katta tutadi aslida u kibr qilgani sari pastga qarab sho'ng'iyveradi agar mutavoziy bo'lsa alloh uning martabasini baland obro'sini yuqori ko'taradi mana shu hadisdan bexabar odamlar ko'p hollarda aksincha harakat qiladilar bundan farqli o'raloq mo'min kishi kamtar bo'ladi ana shu hislati ila olloh nazdida ham odamlar ko'z o'ngida ham martabasi ulug' bo'ladi olloh kamtarin insonlarga nisbatan odamlarning qalbini muloyim qilib qo'yadi oralarida mehr muhabbat rishtalari mustahkamlaydi ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar har bir odamning boshiga suvlik bo'ladi u farishtaning qo'lidadir agar banda kamtar bo'lsa farishtalarga uning martabasini yuqori ko'tar deyiladi agar u kibr qilsa farishtalarga uning qadrini pasaytir deyiladi demak kamtarlik oqibati ulug'lik kibrning samarasi esa dunyo va oxiratdagi xorlik ekan qanday natijaga erishish banda ixtiyorida istasa kamtar bo'lsin va yuqori pog'onaga ko'tarilsin istasa kekkib burnini osmonda bo'lib xo'rlik libosini kiysin alloh uchun tavoze qilish ikki xil bo'ladi birinchisi allohga itoat qilish u zotga qullik qilish o'z nafsiga yuqori baho bermaslik hokizorlik bo'lish ibodatlarda riyo qilmaslik mana shu tovoziy banda nafsidan ujub illatini haydaydi ikkinchisi kishi o'z nafsini past sanash o'zini tergash maqtolarini yoqtirmaslik xatolarini taftish qilish va gunohlariga iqror bo'lish bunday odam biror kishini ko'rib qolsa ibodatda uni o'zidan afzal deb biladi abu said roziyallohu anhudan rivoyat qilinishicha nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar kim alloh uchun bir pog'ona kamtarlik qilsa alloh uning martabasini bir daraja yuqori ko'taradi hatto uning illiyinda qiladi kim ollohga bir daraja takabirlik qilsa olloh uni bir daraja pastga tushiradi shunday qilib oxiri uni asfala safilinda qiladi tavozi alloh roziligi uchun qilinadi odamlar yaxshi ko'rsin deb yoki ulardan maqtov eshitish uchun emas xolis olloh uchun kamtar bo'lsa har taraflama foydali foydaga erishadi kamtar odam sekin asta pog'onama pog'ona ko'tarilib boraveradi agar mana shu hislatda bardavom bo'lsa alloh uning martabasini eng yuqoriga alliyinga ko'taradi bordiyu manmanlik qilishdan to'xtamasa borib borib martabasi ham tushib ketadi oxiri asfalasafilinda bo'ladi asfalasafiin eng tuban joy degan ma'noni anglatadi alloh asrasin bu juda yomon oqibat abu hurara roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam shunday marhamat qiladilar kim o'zini ulug' sanab takabburlik qilsa olloh uni pastga tushiradi kimda kim hokizorlik bilan ollohga tavozi qilsa olloh uni yuqori ko'taradi deganlar haqqa bo'yin egkan yuksaladi burni osmonda bo'lgan pasayadi bu o'zgarmas qonundir kimning maqsadi odamlardan ustunlik qilish bo'lsa u niyatining teskarisiga erishadi alloh mutakabbir kimsaning darajasini tushiradi endi kim alloh kamtarlik kamtar bo'lsa parvardigor ana o'sha bandaning maqomini yuqori ko'taradi odamlar ham bunday kishiga hurmat bilan muomala qiladilar mutavazi insonning oxiratdagi maqomini ham baland bo'ladi yoshlikdan kamtarinlik libosini kiygan kishi keyinchalik ham qoqilmaydi tobora uh, kamol topa boradi luqmani hakim shunday deydi mag'rurlik aqlsizlik alomatidir kibrlanish mag'rurlik insonni halokatga soladi mag'rur kishilar jamiyat g'azabiga duchor bo'ladilar garchi mag'rur muta takabbur kishilar boy olim mansabdor bo'lsalarda jamiyat orasida hech abro'lari qadrlari bo'lmaydi ularning haqiqiy do'sti ulfati bo'lmaydi borlari ham boshiga yomon kun yomon kun tushganda asqotmaydilar oxir oqibat ular xo'rlik yolg'izlikda yashashga mahkumdirlar deganlar kamtarlik haqida gap borganda ba'zan mo'min qobil sodda bir chekkada kim kim sinab turadigan kishi ko'z oldimizga keladi lekin ko'z oldimizga har qanday narsa ham to'g'ri bo'lavermagani kabi bunday tahayyul ham to'g'ri emas asl kamtarlikning nima ekanini bilmoqlik uchun uning antonimini izlash kerak shubhasiz u xudbunlik takabburlik va manmanlikdir xo'sh takabburlik va manmanlik nimadan hosil bo'ladi bizningcha u alloh taolo tomonidan ato etilgan ne'matni o'zi yaratgan ne'matday ko'rib bu bu bilan jahlana kibru g'urur qilishdan ne'matning asl sohibi va ijodkorini tanimaslikdan kelib chiqadi kamtar inson doimo har bir ne'matga qanoatli va shukronalik bo'ladi kamtar insonning har qanday ishida xolislik bor deylik murakkab bir sharoitda biror odamga yordam qilsa ham undan buning evaziga tamakirlik qilmaydi kamtar inson qaysi sohada mehnat qilmasin albatta o'sha joyda hurmat e'tibor va qadr topadi u olamga jar solib kekkayishi o'zini tanitishi shart emas odamlar uni o'zlari teza topib olishadilar chunki kamtarona fazilatli bu inson hamma vaqtda va har joyda kerakli insondir shuning uchun janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar ibodatning afzali tavozi ya'ni kamtarlikdir deb kamtarlikni mo'min musulmon kishi ibodatning eng olug' eng oliy en nuqtasi sifatida bejiz baho bermaganlar hazrati abu xoliq g'ijduvoniy yozadilar agar qalbing suhbat istasa faqirlar dili shikasti ko'ngli siniq ah, ahlulloh bilan suhbat bo'l nomdor bo'lmoqchi bo'lsang aslo nomdor bo'lma biror kishiga xizmat buyurma o'z yukingni o'zing ko'tar o'zingni hamisha hamma joyda hokizor tut o'zingni hammadan past bilgi bu juda muhim xislatdir. allohning hamma katta yu kichikka ham marhamat va shahvat nazari ila boq ularni aslo haqir bilma deb yozganlar hazrati bahodin naqshbandiy uylariga mehmon kelsa hazrati pir mehmonga ham uning uloviga ham o'zlari xizmat qilganlar hazrati bahodindan uyingizga uyingizda nega qul yoki xizmatkor saqlamaysiz deganlarida de, u zot sharif shunday deganlar qulga qul saqlamoqlik joiz emas degan ya'ni bizning o'zimiz alloh taoloning qullari bo'lsak ya'na uyda kul saqlaymizmi degan ekanlar demak shayxlar birovning yukini ko'targan lekin o'zlari hech qachon birovlarga yuk bo'lmagan zotlardir taniqli mutasavvif olim va shoir sadriddin salim buxoriy bir suhbatda quyidagi iboratli hikoyani so'zlab bergan edilar bir kishi hoji tesha bobo huzurlariga kelib deydi taqsir menga bir xizmat buyuring mening qo'limdan hamma ish keladi shunda tesha bobo shunday dedilar siz qo'limdan hamma ish keladi deyapsizmi nahotki hamma ishni qilib bilsangiz xo'sh unday bo'ladigan bo'lsa qani marhamat qilib mana shu oxurdagi somonni bir chelak sutga aylantirib bering haligi ikishi qizarib ketdi qo'lingizdan kelmaydimi axir bu oddiy sigir qo'lidan keladi-ku deb yoxud mana bu tut bargini yeb ipakka aylantirib bera bera qoling yoki bu ham qo'lingizdan kelmaydimi axir bu oddiy qurtning quvvati salohiyati ilmi sizda yo'qgu yana hamma ish qo'limdan keladi deyapsiz ey farzand bilginki hamma ish alloh taoloninggina qo'lidan keladi biz bandalarga taqsimlab bergan vazifalar bor o'shalarnigina alloh izni bilan qilishimiz mumkin alloh kamtar bandalarni yaxshi ko'radi buni unutmang ushbu tanbehdan so'ng haligi kishi sidqi dildan tovba etib to'g'ri yo'lga kirgan ekan shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi ramazon oyida tutayotgan ro'zalarimizni o'qiyotgan taroyih namozlarimizni va berayotgan hayru ehsonlarimizni o'z dargohida husni maqbul aylasin kelasi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr salomat bo'ling assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatu